15 ikkisi светофор прикрытия, показания и место установки. Светофор прикрытия показания si ikki xil. Зеленый bilan красный. Зеленый bosuv kerak, красный to'xtov kerak. Qayerda o'rnatilardi desa, пересечение ga. Пересечение nima edi? Temir yo'l bilan temir yo'l, temir yo'l bilan tramvay, temir yo'l bilan trolleybus liniyalarini bir sathda kesishuv. Tushunarli bo'ldi? Yana qayerda edi desa, проводник kuzatuv ostida o'tiradigan joy. U qanaqa joy edi desa, yo'q marker. Markerda olib ketdi jamoa. Qanaqa joy desa, двухпутный uchastkani ma'lum bir qismini однопутка qilib yuborishadi. Tushunarli bo'ldi? Yana qayerga qo'yilardi desa, daryo transportlariga temir yo'l transporti nima qilardi? Разводной мост orqali, ya'ni мост ko'tarilishi orqali, ko'tarma мост orqali nima qilardi? Yo'l berardi. Ona o'shalarga kelaveradi. Tushunarli bo'ldimi?